Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan hamshaharlar, savdogarlar kanalini hurmatli aziz kuzatuvchilari, aziz qadrdonlar. Bugun biz mana 2025 yil 15 noyabr shanba kunida turibmiz. O'tgan safargi chiqargan videomizdan akamiz xulosa qilib, chiroyli WhatsApp yuritib. Xo'p, manzillarimizni aytib o'tsak, Farg'ona viloyat Marg'ilon shahrida akamiz chiroyli material zakaz qildilar. Toshkent, Sirdaryoga ketyapti. O'zlari Fransiya, Parij shahridan turib aloqaga chiqdilar. Chiroyli vassalilarimizni oldilar mana. Lapet vassa, garbil vassa mana aralashtirib berdik. Chiroyli narxlarda berdik, xudo xohlasa, xursand bo'ldilar ancha. Mana kimga shunaqangi materiallar zarur bo'ladigan bo'lsa, ikkilanmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Manzillarimiz Farg'ona viloyat Marg'ilon shahrida. Nafaqat vassa, to'son, sarrob, стропила, reyka, ustun, kasha, xomon, jamiki shu tom yopish uchun barcha materiallar zaruriyat bo'ladigan bo'lsa, ikkilanmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaringizni sifatli, tekis, arzon qilib yetkazib beramiz, inshaalloh. Lapet vassalarimiz. Bu vassalarimizni 1 kvadrat metri 15 ming so'mdan bo'ldi. Bunaqa holat vassalarimizni o'zi asli 18 minggacha sotamiz. Akamiz 400 kvadrat oldilar. Chiroyli narxlarda bitirib berdik. Kelishilgan holatda Sirdaryoga yuklayapmiz. O'zlari Fransiyada ishlar ekanlar, Parij shahrida. Videolarimizni ko'rib zakaz qildilar, yetkazib beryapmiz. Aruzvoy aka, Adoliyjon. Charchamayapsizmi aka? Rahmat, yo'q. Tan joningiz sog' bo'lsin. 400 kvadrat yuklaymiz mana. Количество bor, xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. 1 kvadratdan million kvadratgacha bitkazib beramiz. Yuklarimiz ham tayyor bo'lib qolyapti, xudo xohlasa. Tadbir qildik mana. Bular pilaramaga kirib ketadi. Strapila, reyka bo'lib chiqadi, brus chiqadi. Savdogar akalarimiz, tadbirkor hamshaharlarimiz ham ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ulgurji оптом narxlarda bitkazib beramiz. Sotuvchi akalarimizga ham maxsus. Mana. To'sinlar, strapila, sarroblar, ustunlar, jamiki shu tomga ketadigan materiallarni hammasi mavjud bo'ladi bizda inshaalloh. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Объем, количество bor, behijolat. Bir donadan 1 million donagacha behisob bitkazib beraveramiz. Xoh furaga bo'lsin, xoh 5 ta 10 ta furaga bo'lsin bitirib beramiz. Объемlarimiz bor. Bu bizni skladimiz, asosiy yukimizni tushirib, shu yerda archirib, choptirib, tozalab, mana tadbir qilib olib chiqib ketib, ishxonamizga, narigi joyimizga terib sotamiz. Sifat berib, tozalab, archtirib. O'tgan videomizni ko'rgan bo'lsangiz, bu bizni yangi joyimiz. Eski obunachilarimiz yaxshi bilishadi. Biz yangi kuzatib borayotgan aziz qadrdonlarimiz bilib olishlari uchun aytib o'tyapmiz. Ro'ziboy akam bitta odam, bitta o'zlari ikkita odamni ishini qilaveradilar mana. Ikkita odamni kuch quvvati bor. Mashalloh, ko'z tegmasin. Musofir yurtdan turib, uzoqdan turib, masofadan turib ham ishlaringizni bitirib beraveramiz. Mana yuk olsangiz, uyda hech kim yo'q bo'lsa, akamiz bolalar o'zlari borib terib beradilar, chiroyli qilib taklab beradilar kelishilgan holatda. Videoyimizga chiroyli bitta like bosib qo'yasizlar, aziz qadrdonlar. Like bosib, o'ng tomon tugmachasini bossangiz obuna bo'lasizlar. Biz shunaqangi chiroyli kiritib borayotgan videolarimizdan xabardor bo'lasizlar. Bizni gruppamiz, bizni kanalimiz o'sishiga rivoj bergan bo'lasizlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Kuzatib boringlar, chiroyli mana oxirlarini ham ko'rsatamiz. Mana aziz qadrdonlar, yuklarimiz yuklanayotgan holatlari mana почти yarim yuklandida. Почти yarim yuklandi mana. Mash pachka degan mana shu silikon bir pachka. 40 qator bo'ladi. Aziz qadrdonlar, mana bunga shunaqangi chorniy patolog lomboz tagiga bosadigan vassalik zaruriyat bo'lsa, to'son, strapel, sarrob, ustun, jamiki shu tom yopish uchun barcha material zarur bo'ladigan bo'lsa, ikkilanmasdan ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Aziz yurtdoshlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoyimizga chiroyli shaklda ko'rgan bo'lsangiz, like bosib, o'ng tomon podpisatsiya knopkasini bossangiz obuna bo'lasizlar. Shunaqangi kiritib borayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasizlar, aziz qadrdonlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.